Vaalaikum assalam, rahmatulloh. Trading aksiyalar, agar halol narsalar to'g'risida bo'lsa joiz, o'sha vaziyatni o'rganib, sotilmay turgan mollarni narxini belgilab sotsa bo'ladi. Vaalaikum assalam, rahmatulloh. Yil chiqqanda mustahab qilish shart hisoblanmaydi. Vaalaikum assalam, rahmatulloh. Inflyatsiya 15% bo'ladimi, 20% bo'ladimi, 3% bo'ladimi, 2% bo'ladimi? Ribo harom. Qazo namozlarini kunlik bir vaqtlarni belgilab qo'yish afzal bo'ladi. Har namozdan keyin o'sha kunlik namozni qazolarini o'qisa joiz bo'laveradi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Mansur Xallosh to'g'risida Facebook va YouTube tarmoqlarimizda 1 soatdan oshiqroq suhbat qilganmiz. O'shani izlab topib eshitishni tavsiya qilaman. Va alaykum assalom rahmatulloh. Spirt tahoratni buzmaydi. Bu najosat ham hisoblanmaydi. Badanga tegsa yuvib tashlash shart emas. Lekin aroq tegsa, vino tegsa uni yuvish shart. Uyqu aslida tahoratni sindiradi. Ya'ni uxlagan odamdan yel chiqib ketganligini inson sezmay qoladi. Shuning uchun sindiradi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bir marta aytilgan 3 taloq 3 taloqqa o'tadi. Buni 4 mazhab ulamolari bil ittifoq shu gapni ta'kidlashadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning gaplariga suyanaroq. Suralarni eshitishlikda tahorat shart emas. Yurakni keng qilish uchun dunyosi va oxirati uchun foydasiz bo'lgan narsalarga e'tibor qaratmaslik kerak. Allohni ko'p zikr qilish kerak, ko'proq oxiratga foydali ishlar bilan shug'ullanish kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ayollar kosmetikasini sotsa bo'ladi. Faqat o'sha kosmetikalar ichida cho'chqaga o'xshagan harom narsalar aralashgan narsa bo'lmasligi kerak. Shunga e'tibor qarating. Va alaykum assalom rahmatulloh. Oxirgi zamon alomatlaridan biri inson o'zi uchun umuman keraksiz bo'lgan savollarni berib o'tirishi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Kasallik yuqmasligi haqidagi hadis kasallik yuqmaydi degan ma'noda kelgan hadis. Salomat bo'ling. Tahajjud degani arabchada o'zi xuptondan keyin uxlab kun tunning yarmida uyg'onishga aytiladi. Uxlab turishni nomini tahajjud deyiladi. Shuning uchun tahajjud bo'lishligi uchun xuptondan keyin uxlash kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Soqolni o'stirish uchun qandaydir dorilar surtashlikka shariat buyruq ham bermagan, qaytariq ham yo'q. Bunday takallufga ehtiyoj ham yo'q. Bor soqolni qo'yishlik sunnat hisoblanaveradi. Jahl chiqqanda subhanalloh deyish joiz, astag'firulloh deyish afzal. Undan ham afzali jahli chiqqan paytida jahliga ko'ra amal qilmaslik. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tomog'idan ilgir oldirish degan amal yo'q. Ilgir olaman degan odamlar 100% aperistlar. Ularga bormaslik kerak. Noto'g'ri ish ular. Va alaykum assalom rahmatulloh. Senga javob bor yo'qol uyinga desa, nechta niyat qilgan bo'lsa, o'shancha taloq tushadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Jahl chiqqan paytida o'z holatini o'zgartirish kerak. Tahorat qilish kerak. 2 rakat namoz o'qish kerak. Allohga istig'for aytish kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. O'zbekcha tarjima qilingan Qur'onni 2 marta o'qisa, o'zbekcha tarjimani 2 marta xatm qilgan bo'ladi. Lekin arabiy Qur'onni xatm qilgan bo'lmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Chunki peshin va asr namozlarini Nabiy sallallohu alayhi vasallam ovoz chiqarmasdan o'qiganlar, biz shunga ergashib ovoz chiqarmasdan o'qiymiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta, uyqudan turganda mani yoki bir namlikni ko'rsa, g'usl qilishligi vojib bo'ladi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin duosining foydalari behisob. Ko'pincha bir muammolarga uchragan paytda shu duoni o'qish tavsiya qilinadi. Yunus alayhissalom duo. Albatta, Qur'oni Karimni o'qishlikda ajr ko'p. Sekin qiynalib o'qigan odamga ikki ajr bor. Qiynalganiga alohida, o'qiganiga alohida.
bu vaziyatlarda ajrdan ko'proq foydalanib qoling. Assalomu alaykum rahmatulloh. Roza Ramazon oyining 1-chi kunidan boshlanadi. Ramazon oyining 1-chi kuni Ramazonning oyi ko'ringanda tasdiqlanadi. Bu may oyining 5, 6, 7 atroflariga to'g'ri. Bu kabi hadislar aksarini hisobga olib aytiladi. Bitta yarimta istisnolar aytilgan gapni xato ekanligini bildirmaydi. Shahidlikda avvalo niyat e'tibor, albatta yaxshi halol yo'lda Allohni roziligini topaman deb yurgan odam shu yo'lda halok bo'lsa, bir ma'noda shahidlik martabasiga erishadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ota-onaning nohaq qarg'ishi bolaga o'tmaydi, tegmaydi. Lekin shunday bo'lsa-da, farzand ota-onani qarg'ishiga sabab bo'ladigan ishlarni qilmasligi lozim. Va alaykum assalom rahmatulloh. Omad loto va lotereyalar birovning yutqizgani evaziga kimlargadir yutuqlar e'lon qiladi. Bu qimor deb nomlanadi, musulmon odamlarga joiz emas. Asrdan oldingi 4 rakat sunnat namoz muakkada sunnatlardan hisoblanmaydi. O'qisa afzal, lekin doim o'qishligi shart emas. Tark qilsa, ya'ni gunohga qolmaydi. Spirt o'rniga badanga aroq surtib bo'lmaydi, chunki aroq najosati g'aliza hisoblanadi. Undan foydalanish musulmon inson uchun mutlaqo joiz emas. Va alaykum assalom rahmatulloh. Inson o'ziga o'zi dam solishligi eng afzali hisoblanadi. Birorta ahli ilmga dam soldirmoqchi bo'lsa, oldindan pul so'raydigan kishilarga dam soldirmaslik kerak. Ayol ibodatda bo'lsa, Alloh taolo ibodatini qabul qilsin. Er namoz o'qimasa, erni namoz o'qishlikka tavsiya qilish kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ha, lotereya qimor. Va alaykum assalom rahmatulloh. Hanafi mazhabida jamoat namozi o'qiladigan masjidlarda birinchi jamoatdan kech kelgan odam alohida o'qishligi afzal. Musofirlar va yo'l yuzidagi masjidlar bundan mustasno. Asr namozi to'g'risida ulamolarning albatta ixtiloflari bor. Ikkalasi ham dalilga suyanadi. Ma'quli, siz yashayotgan yurtda kelishilgan vaqtga ko'ra o'qisangiz, o'sha eng afzali hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ayol o'zining eriga namozda iqtido qilib o'qishligi joiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shariatimizda suratga tushish joiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tahajjudni xuftondan keyin uxlab, keyin turib to bomdodga qadar vaqt miqdorida o'qisa bo'laveradi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Chilla ba'zi muhim ishlar uchun 40 kun tayyorgarlikka aytiladi. Bu masala Qur'oni Karimda Musa alayhissalomning Tur tog'iga borishlaridagi tayyorgarlikka tajriba o'laroq suyanadi. Ijob va qabul mozi fe'lida bo'lishligi kerak. Muzori fe'lida bo'lsa joiz bo'lmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Rizqqa harakat rizqni Allohdan ekanligiga iymon keltirgan ravishda halol buyruqqa amal o'laroq rizq topish uchun harakat ibodat degan tushuncha bilan harakat qilinadi. Alloh subhanahu va taolo boshlayotgan ishingizga barakotlar bersin. Ummat uchun manfaatli ishlarga sizni muvaffaq qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligini o'zi nasib qilsin. Va alaykum assalom rahmatulloh. Salatun Noriya nomida salovat bor. Buni o'qishlik yaxshi amallardan, salovatlardan hisoblanadi. Dadasini uylantirmoqchi bo'layotgan farzandlarga Allohning rahmati, mag'forati, barakoti, nusrati, dunyo va oxirat najoti, jannat bo'lsin deyman. Operatsiya, ya'ni amaliyot uchun zaruratdan narkoz olsa joiz bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Doniyor qori birodarimiz yaxshi, solih inson. Alloh taolo qilayotgan ishlariga o'zi rivoj bersin. Zinodan paydo bo'lgan homila nikohlanish orqali o'z zinosi yuvilmaydi. Albatta unga javob beradi, lekin bitta yaxshi tomoni bolaning ota-onasi sobit bo'ladi. Ayol kishilar lablarini ishirish, botoksga o'xshagan ishlarni qilishi u asl xilqatini o'zgartirish jumlasidan sanaydi ba'zi ulamolar. Harom ish joiz emas.
Qarzi bor ordan oldin qarzini bergani yaxshi. Qarzi tugagandan keyin sadaqa beraveradi keyin imkoniga qarab. Shom namozi xuftan namozi kirishi bilan qazo bo'ladi. Rukuya deganda dam solishga tegishli narsalarni aytiladi. Masalan, Qur'ondan dam solsa rukuya bo'ladi. Endi u ikkinchi lug'at, u o'sha harom narsalarga aytiladi. Kirilcha yozuvdagi yozuvlar Qur'on hisoblanmaydi. Shuning uchun albatta e'tibor behurmat joyga tashlamagan yaxshi, lekin Qur'onni singari, arabiy yozuvni singari e'tibor talab qilinmaydi unga. Va alaykum assalom rahmatulloh. Kir yuvish mashinasiga kiyimlarni avval o'sha najosat tekkanlarini 3 marta yuvib, siqib tashab, keyin solish kerak. O'shanda pok bo'ladi. Aralashtirib yormaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Namozni buzilish holatiga qaraladi. Agar farz tark qilingan bo'lsa, u namoz qaytadan o'qiladi. Vojib tark qilingan bo'lsa, oxirida 2 marta sajdayi sahv qilib, namozni to'g'rilab ketilaveradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. O'g'ridan u o'g'irlagan narsani bilib turib sotib olishlik o'g'riga teppa-teng sheriklikka sabab bo'ladi. O'g'rining narsasini sotib olishlik harom. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ya'ni suv tekkisa zarar bo'ladigan o'rinlarga suv tekkizmaydi. Agar zarar bo'lmasa suv tekkizaveradi. Imkon qadar usulini qilaveradi. Agar imkon bo'lmasa tayammum qiladi.